Bolaligimiz haqida gapiradigan bo'lsak, bizning bolaligimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Begmurod qishlog'ida o'tgan. Biz uchun aziz bo'lgan insonlar, dadamizimiz haqida gapiradigan bo'lsak, ziyolilar oilasida tug'ilganman. Har bir oilada o'ziga xos tarbiya mavjud. Xususan biz oilada ham nafaqat kattalarni hurmat qilish, balki kichiklarga izzat ko'rsatishda ham shu yoshga kiribmanki, ayamiz bizni biror marta sen demadilar. Dadamiz bizni sen demadilar. Sizlab, hurmat qilib, izozlab katta qildilar. Shuncha har joyda hamma vaqt bir gapni aytaman. Mening bolaligim juda ham chiroyli o'tgan. Ota-onamiz bilim olishimiz uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib bergan. Oilada 4 farzandmiz, 2 ta o'g'il, 2 ta qiz, 1 opamiz, 1 singlimiz, 1 ukamiz bor. Har birimiz o'zimizga xos yo'ldan ketganmiz. Maktabda olgan bilimlarimiz bizni hayotimiz davomida, ayniqsa shu kunda ham juda ham asqotyapti desam, mubolag'a bo'lmaydi. Har bir bolada bo'lgani kabi bizda ham turli sohalarga qiziqishlar bo'lgan. Lekin bizi oilamizda tog'amiz ichki ishlar organi xodimi edilar. U kishini har gal ko'rganimizda, suhbatda bo'lganimizda, u kishini formalarini kiyib ko'rib, furashkalarini o'zimizga kiyib ko'rib, o'shanda havas uyg'ongan edi. Shu yoshlikdan uyg'ongan havas bizlarni 1998-yil ichki ishlar vazirligi akademiyasiga yetaklab keldi. O'qishga kirish uchun ko'p bilim, zukkolik talab etiladi. Akademiyaga o'qishga kirish har bir yigitning, har bir o'spirinning orzusi bo'lsa kerak. Abituriyentlik mahal o'qishga kirganlarimiz tushimizga kirib chiqar ekan. Biz o'qishga kirganligimizni yaqinlarimizga yetkazish masalasida turgan mahalimizda ular bizdan bir muncha vaqt ilgari bilib, xabardor bo'lishib nishonlab borishgan ekan. Biz borsak, hamma bizni endi yangilikni beraman degan mahalimizda bizni tabriklashga tushishgan. Hayotimizda er kishining yo'lini belgilab beradigan, niyatlarini amalga oshiradigan, jamiyatda u shaxs sifatida shakllantiradigan uni bir kasb hisoblanadi. Turinsin. Assalomu alaykum, hurmatli kursantlar. Akademiyada o'qish bizlarni nafaqat bilim berish bilan, balki hayotga bir sabr-qanoatli bo'lish bilan, chidamlilikni, o'zimizni sohaga bo'lgan fidoilikni, yurtga bo'lgan muhabbatni shakllantirdi desam to'g'ri bo'ladi. Ichki ishlar vazirligi akademiyasining bakalavriatini tergov faoliyati yo'nalishi bo'yicha magistraturasini tamomlaganman. Akademiyada bevosita faoliyatimizni boshlashimizga, davom ettirishimizga eng asosiy sabab dadamiz bo'lganlar desam to'g'ri bo'ladi. Yaratib berilgan shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishib, ustozlarimiz bilan ham suhbat bo'lib, o'g'lim nazarimda siz bilan suhbat jarayonida sizda o'qituvchilikka bo'lgan qobiliyatni, iqtidorni sezyapman. Hayotimdagi eng mas'uliyat ko'p talab etilgan davr dastlabki o'qituvchilik davrim desam mubolag'a bo'lmaydi. Tasavvur qiling, o'qituvchi sifatida auditoriyaga kirib dars berish. Auditoriyani o'ziga jalb eta olishingiz, mavzuga ularda qiziqishni uyg'ota olishingiz, umuman fanga bo'lgan munosabatini ijobiyga o'zgartirish uchun juda ham chuqur bilim talab etilar edi. Buning uchun esa kechalari qolib ishlashimiz, yuqori malakaga ega bo'lgan, ko'p yillik boy amaliy tajribaga ega bo'lgan ustozlarimiz bilan suhbatlar qilishimiz, ularning mashg'ulotlarimizda muntazam ravishda ishtirok etib borishimiz talab etilar edi.
Agar shunday ustozlarimiz haqida gapirish kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi navbatda men Ahror Xudoyarovich Rahmonqulovni tilga olgan bo'lar edim. O'qituvchilik bu judayam katta mas'uliyatni talab etadi. O'qituvchi bo'lish uchun inson birinchi navbatda sohasini chin dildan yaxshi ko'rish kerak. Buni mashaqqat sifatida emas, maroq sifatida qabul qilish kerak. Har bir darsini o'zi kutish kerak. Har bir darsdan o'zi zavq ola bilish kerak. Shu darsingizni olib borish jarayonida, darsingizni so'ngida shu kursantlarimizni, o'zingiz talabalaringizni ko'ziga bunday qaraganda qoniqish hissini sezib olsangizgina, ularda sizdan minnatdor ekanligini ichingizdan chuqur anglab yetsangizgina siz o'qituvchi bo'lasiz. Haqiqatan ham akademiyada ustoz shogird an'anasi yaxshi yo'lga qo'yilgan desam mubolag'a bo'lmaydi. O'qituvchilarni, yosh o'qituvchilarni malakali pedagoglarni mashg'ulotlariga muntazam ravishda qatnashib borishi, o'zaro darslarga qatnashib borishi. Pedagoglik shunday narsaki, o'qiganingiz, o'rganganingiz bir narsa-ku, lekin boshqa o'qituvchini darsiga kirib, boshqa bir professorda darsiga kirib, uni o'zini tutishi, aynan muammoli holatlarni qanday bayon eta bilishi, qanday misollarni keltirayotganligi, o'sha kursant talabalarni o'ziga qanday rom etayotganligi, mashg'ulotni nima bilan boshlayapti-yu, qanday davom ettirib, qanday yakunlayotganligi metodikasini xohlaymizmi yoki yo'qmi, tajribali professor o'qituvchilardan ham darslarga qatnashib ko'p narsa olish mumkin bo'ladi. Ilmiy tadqiqot bu o'qituvchini o'zini ustida ishlash ko'nikmasini shakllantiradi. Dastlab 2008-yil nomzodlik dissertatsiyasini, 2018-yil doktorlik dissertatsiyasini muvaffaqiyatli himoya qilib, aynan joriy yilda professor ilmiy unvonlariga muyassar bo'ldik. Hozirgi kunda 10 dan ortiq ilmiy tadqiqot olib borayotgan shogirdlarimiz mavjud. Bir narsani faxr bilan aytishimiz kerak, ularning aksariyati amaliyotchilar hisoblanadi. Ayni bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan olib borayotgan islohotlar shuni taqozo etyaptiki, ta'lim jarayonida ham, amaliyotda ham nazariya bilan amaliyotni uyg'unligini ta'minlash muhim o'rin tutishi. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda akademiyada ta'lim berayotgan o'qituvchilar nafaqat nazariyani, balki amaliyotni ham bir paytda o'zida o'rganib borishi taqozo etyapti. Yaxshi o'qituvchi bo'lish uchun sohani yaxshi ko'rish kerak. Ikkinchi talab, o'qituvchi bir xillikdan qochish kerak. Har bir darsini, har bir mashg'ulotini o'ziga xos tashkil qila olish kerak. Qolaversa, bugungi kun talabidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, xohlaymizmi yoki yo'qmi, har bir professor o'qituvchi mashg'ulotlar davomida mashg'ulotini qiziqarli, tushunarli bo'lish uchun zamonaviy texnik vositalardan qo'llay olish ko'nikmasini o'zida shakllantirish kerak. Akademiyamizda mashg'ulotlarni yuqori saviyada juda ham chiroyli tarzda olib borish uchun barcha shart-sharoitlar yaratib berildi. Asosiy maqsad amaliyot uchun bugungi kunda tayyor bo'lgan xodimlarni, yetuk mutaxassislarni yetishtirib chiqishimiz kerak. Bugungi kursantlarimiz bundan 10 yilga oldingi kursantlardan tubdan farq qiladi. Agar mashg'ulotimizni faqat nazariy quraydigan bo'lsak, nazariy baza asosida olib boradigan bo'lsak, mashg'ulotimiz zerikarli bo'lib qoladi. Va tabiiy ravishda bu o'qituvchini aynan shu talablarga moslashib borishini taqozo etyapti. Akademiyada o'quv jarayoni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqish uchun bir qator vazifalar belgilangan, akademiyani rivojlantirish bo'yicha strategiya qabul qilindi. Endi bu strategiyada ko'rsatilgan vazifalar to'g'risini aytishimiz kerak, davlatimiz rahbari tomonidan bugungi kunda ichki ishlar organlari xodimlariga qo'yilayotgan talablar asosida shakllantirildi. Yigit kishining taqdirida baxtiyorlari ko'p ekan. Lekin bir narsani yorug' yuz bilan ko'ngildan ikkilanmay bir narsani aytishim kerakki, aynan shu yurtda shunday oilada, shunday muhitda tug'ilib, unib o'sib, aynadamda shunday lavozimlarda faoliyat yuritganimdan benihoya baxtiyorman.
pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish jarayonida yuzlab, minglab shogirdlarni chiqarib, ulardan rahmatlarni eshitishim. Ko'p boshqa soha vakillari bilan gaplashganimizda buni e'tirof etamizki, o'qituvchilikka yetadigan soha yo'q ekan. O'qituvchilik bu o'zingizni tarbiyalagan, o'zingiz bilim bergan, o'zingiz mutaxassis sifatida shakllanishga hissa qo'shgan insonning yutug'ini ko'rib ham zavq olish ekan. Shu darajaga yetib kelishimga o'zini munosib hissa qo'shgan barcha ustozlarimga, ayniqsa ota-onamga minnatdorchiligimni bildirib qolaman.